Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Moskva hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Diqqat, tezkor xabar! Rossiyadagilar uchun o'ta yomon xabar tarqaldi. Assalomu alaykum, qadrli mehmon. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. Yangi 2026-yildan boshlab dokumentingizda ozgina kamchilik bo'lsa ham 3 yilga qamalasiz. Faqat o'zbek, tojiklarga patent qilish majburiy. Hindlarga umuman patent kerak emas ekan. Batafsil videoda. Endi Markaziy Osiyo davlatlari Rossiya bilan, masalan, ittifoqdosh, sherik davlatlar deyiladi. Nega endi boshqa, masalan, Hindistondan ular jalb qilib, o'rnini egallamoqchi degan Juda savollar va bor-da. juda g'alati va juda shubhali ittifoqchilik bo'lyapti. G'alati ittifoqchilik, sababi. O'zi normal qoidalar bo'yicha bunday bo'lishi kerak emas. Endi qarang, mana ittifoqchilarga, ya'ni O'zbekistonga, Tojikistonga, Qirg'izistonga ham, ittifoqchilarga mana bunaqa talab. Siz kechagi qonun endi 1-yanvardan boshlab, mana tomoshabinlar bizni, shu jumladan Rossiyada ham tomosha qilayotganlar bor, shular ham bilishi kerak, ha. Ko'plari vaqtlari yo'q axborotlar izlashga. Rossiya qonun chiqardi 2026-yil 1-yanvardan boshlab, qaysiki o'zbek mehnat muhojiri agarda birorta bir kichkinagina hujjatida noaniqlik bo'lsa yoki birorta hujjati xato bo'ladigan bo'lsa, 3 yilgacha qamash. Bu qanday ittifoqchilik? Bu juda g'alati ittifoqchilik emasmi, ha? Bor yo'g'i kichkinagina bitta qonunchilikdagi kichkina xato uchun 3 yilga qamab yubormoqchi bo'lyapti. Ittifoqchi shunday bo'ladimi? Ittifoqchi, ha, o'zlari aytadiku, biz birga fashizmni yengdik deydi, ha? Mana bizning umumiy tariximiz bor deydi. Ittifoqchilikka kelganda esa, mana bunaqangi yordamga kelganda esa arzimagan bir kichkina xato uchun 3 yilga qamoqchi bo'lyapti. Keyin patent pulini nima uchun faqat o'zbek va tojik to'laydi? Mana kelayotgan hindlarga patent puli yo'q, ular imtihon topshirmaydi rus tilidan. Mana hozir Anvar aka aytyapti, hozir maqsad u emas deb. Denis Manturov, demak, kecha Hindistonda aytdiki, переработка sanoatimiz uchun, qayta ishlash sanoatimiz 800 mingta bizga Hindistondan odam kerak dedi. Servis uchun 1,5 millionta odam kerak dedi. 1,5 millionta. Hali deyapti, bu yoqda sanoatimiz bor va qurilish industriyasi bor. Umuman olganda aytdi, cheksiz dedi. Bu Manturovning gapi. Birinchi, первый вице-премьер Manturov Hind cheksiz miqdorda hindistonliklarni qabul qilishga tayyormiz deb aytdi, ha? Ikkinchi tomondan esa mana o'zbeklarga, tojiklarga hozirgiday kichkinagina bir xatoyingiz uchun 3 yilga qamaymiz deb qonun chiqarib o'tiribdi. Patentdan Mana sizga pul oladi. Ha, mana sizga ittifoqchilik. Bolalari maktabga kirmasin deydi. Maktabga kirmasin deydi, barakalla. Bu yerda Maqsad Markaziy Osiyoni, O'zbekistonni, Tojikistonni va balkim Qirg'izistonni ham mehnat bozoridan shu 4-5 yillik, demak, kelajakda, perspektivada mutlaqo siqib chiqarish. Bu yerda iqtisodiy manfaat bor. Sabab nima? Kamoliddin, sabab. O'zbeklar, tojiklar 700-800 dollar, eng kami 700-800 dollarga ishlayapti. Umuman olganda 1000 va plyus, ha? Hindlar 250, 300 dollarga ishlaydi. Hindistonda 300 million aholi kuniga 2 dollar uchun ko'chaga chiqadi. Bu 60 dollar degan bir oyda. Ruslar beradigan 300 dollarni ular ko'zlariga surtib ishlaydi. Moskva sudi bu haqda 18 dekabr kuni qaror chiqardi. Sud tergov qo'mitasining iltimosini qabul qildi va 15 yoshli bolani hibsga oldi. U og'ir jinoyatlar, qotillik va suiqasdda ayblanmoqda. Eslatib o'tamiz, Tojikiston fuqarosi 10 yoshli Qobiljon Aliyev hujumda vafot etdi. 16 dekabr kuni ertalab Timofey K ismli maktab o'quvchisi pichoq bilan kelib, avval qo'riqchiga, keyin esa Qobiljonga hujum qilgan. Jabrlanuvchining ukasining so'zlariga ko'ra, o'qituvchi bolalarning sinfga shoshilinch ravishda olib kirgan. Qobiljon hujumchining e'tiborini chalg'itishini aytib, zinapoya tomon yugurgan. U yiqilib tushgandan so'ng qotil unga yetib kelib, pichoq ura boshlagan. Bola olgan tan jarohatlari tufayli vafot etdi. Keyin hujumchi sinfxonalardan biriga bekinib oldi, ammo keyinchalik politsiya tomonidan qo'lga olindi. Rossiya ommaviy axborot vositalari xabarlariga ko'ra, hujum o'smirning millatchi va ksenofob qarashlari bilan bog'liq. Voqea joyidan olingan video lavhalardan uning bolalardan "Sen qaysi millatdansan?" deb so'rayotgani ko'rsatilgan. Shuningdek, hujumdan oldin u sinfdoshlariga "Mening g'azabim" nomli SMS xabar yuborib, turli guruhlarga, jumladan musulmonlarga nisbatan nafratini bildirgan. Tergov qo'mitasi jinoiy ish qo'zg'atdi. Tergov davom etmoqda. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi ishning barcha tafsilotlarini aniqlashtirish va tojik tomoniga zarur yordam ko'rsatish uchun Tergov qo'mitasi va Rossiya Ichki ishlar vazirligiga murojaatlar yuborganligini ma'lum qildi.